Assalomu alaykum, kanalimizni kuzatib yurgan aziz obunachilar, qadrli do'stlar. Xo'sh, malol kelmasa bir dona like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Sizlar uchun foydali videolar chiqarib boramiz. Musofir yurtda bo'lsak ham. Xo'sh, aziz do'stlar, bugungi videomiz nasib bo'lsa, poyezdlar haqida bo'ladi, aziz do'stlar, poyezdlar. Moskvaga poyez qo'yilganmi yo'qmi, o'sha to'g'risida bo'ladi, video chiqarganmiz. Xo'sh, status singlimiz video qilganlar, o'shani qo'yib beraman, aziz do'stlar. Moskvaga haqiqatan ham poyez bormi yo'qmi? Ko'pchilik Telegram xo'sh, nima orqali yozishyapti aka, Moskvaga poyez bormi? Kazanga qo'yilganmi, Toshkent, Moskva? Aziz, o'sha haqida o'z ma'lumot bo'ladi. Nasib bo'lsa, qo'yib beraman, video davomida ko'rib borasizlar. Unda oldin bir dona like bosib qo'yinglar kanalimizga. Xo'sh, poyez to'liq o'zi aniq nimasini chiqardik. Chelyabinskiyga qo'yilgan, Chelyabinskiyga, Toshkent Chelyabinskiy, Moskvaga ham bormi, yo'qmi? Video davomida ko'rib borasiz, iloji bo'lsa. O'tkazmasdan videolarimizni ko'rib boringlar. Shunda boshlaymiz, marhamat. Assalomu qadrli yurtdoshlar, obunachilar. Sog'misizlar, salomatmisizlar. Bizga qo'ng'iroq qilib, Moskvadan Toshkentga poyez yuryaptimi, yurmayaptimi deb so'ragan akalar opalarimizga bugun Kazanskiy vokzalga keldik. Rostdan Toshkentga poyez yuryaptimi, yurmayaptimi, shuni bilib bilgani keldik. Kanalimizdan uzoqlashmanglar. Dokansa kanalga chaqirgacha ko'rsanglar tushunib olasizlar. Kanalimizga obuna bo'lmaysizlar, kanalimizga o'tib obuna bo'lib qo'shdan chiqarmanglar, bitta bittadan like bosib qo'yinglar. Arzon biletlar kerak bo'lsa, birga qilsalar bo'ladi. Adresimiz metro Solyarova, 1-vıxit, metroning yonida. Kazanskiy vokzal. Qadrli do'stlar, vokzalning ichiga ham kirib oldik. Hozir kirib, Toshkentga bilet bormi, yo'qmi? O'zbekistonga poyez yuryaptimi, yurmayaptimi, shuni so'raymiz. Kanalimizdan uzoqlashmanglar, bitta bittadan like bosib qo'yinglar. Kanalımızga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, kanalimizga o'tib obuna bo'lib qo'shdan chiqarmanglar. O'zbekistonga poyez yuryaptimi, yurmayaptimi, hozir shuni bilamiz. Yolg'onlarga ishonmaysizlar, poyezlar yuryapti yoki yurmayapti deb. Bizlar uni ko'p qayra-qara so'rashyapti, shuni bilgani kirib ketyapman. Do'stlar, o'zingizlar ko'rib turgandek, hozir bor bilet so'rayman. O'zbekistonga poyez rostdan yuryaptimi yoki yo'qmi? Do'stlar, mana vokzalning ichi. Tablo turibdi. Hozirlar ko'rib turgandek. Tabloda ham O'zbekiston yo'q, o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Yozilmagan. Qadrli yurtdoshlar, hozir kassaga ketyapmiz. Rostdan bilet bormi O'zbekistonga? Rostdan do'stlar, mana kassaga ketyapman. Bilet so'ragani, O'zbekistonga poyez yuryaptimi yoki yurmayaptimi? Kassa. Do'stlar, kassaga ketyapman. Hozir so'rayman. O'zbekistonga poyez bormi yo'qmi? 14 часов 50 минут. 14 минут. Поезд проследует со всеми остановками. Здравствуйте, работаете? Узбекистан поезд идет? Сообщений нет. Нету, да? Сообщений нет. Спасибо. Qadrli yurtdoshlar, o'zingizlar ko'rdinglar, kirib so'radim. O'zbekistonga poyez yurmayapti. Har kimning gapiga ishonmanglar, mashinistlarga ishonmanglar. Arzon biletlar kerak bo'lsa, bizga murojaat qilsalar bo'ladi. Adresimiz metro Solyarova, 1-vıxit, metroning yonida. Bemalol murojaat qilsalar bo'ladi, ish vaqtimiz 9-dan 8-gacha. Kommentariyning tubida Telegram kanalimiz bor. Telegram kanalimizga o'tib, obuna bo'lib qo'shdan chiqarmanglar. Sog' bo'linglar, salomatda bo'linglar.